Agar ota-onangiz 50 yoshdan katta va og'zida bironta ham tish bo'lmasa, hech qachon съёмный protez qildirmang. Chunki съёмный protez 1-2 yil ichida suyaklarning atrofiyasiga, ya'ni yemirilishiga, milklarning ezilishiga olib keladi. Bu esa ota-onangizda ovqatni yaxshi chaynolmaslik, oxir-oqibat esa ishtahani yo'qolishiga olib kelishi mumkin. Bu holatda ishtahasi yo'q bo'lgan ota-onangiz bor-bor boshqa turli xil kasalliklarga ham duchor bo'lishi mumkin. Uni o'rniga zamonaviy 30-40 yil bemalol xizmat qila oladigan All on 4 yoki All on 6 metodlari bor. Sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam, xuddi shunday og'iz bo'shlig'iga protez yasaladi, faqat bu protez asosida 4 ta yoki 6 ta tish implantatlari bo'ladi va ularga mahkamlanadi. Va buning natijasida protezlar o'z joyidan ko'chib ketmaydi va ovqatlar yaxshi mustahkam chaynaladi. Va bu esa keyinchalik ota-onangizda hazm tizimida yaxshi chaynalishiga, ovqatlar yaxshi hazm bo'lishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Implantatsiya jarayoni mutlaqo xavfsiz va eng muhimi og'riqsiz o'tadi. Sababi biz ushbu jarayonda kesmasiz usullardan foydalanamiz. Ya'ni bu navigatsion, ya'ni shablon orqali tish implantatlarini o'rnatib beramiz. Bu usulda eng muhimi vaqt tejaladi va muhimi og'riq juda ham kam bo'ladi va 30-40 daqiqada o'sha barcha implantlarni qo'yib bo'lish imkoniyatiga va aniq qo'yish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Agar sizga ham hozir aytib o'tgan metodlarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, unda hoziroq izohlarda plyus belgisini qoldiring. Biz o'zimiz sizga 4 ta yoki 6 ta tish implantlari umumiy qancha narxga aylanishi haqidagi ma'lumotlarni yuboramiz.